O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun Toshkent shahri yer usti metrosini qurish loyihasining ikkinchi bosqichi doirasida amalga oshirilayotgan ishlar hamda transformatorlar ishlab chiqarish korxonasi faoliyati bilan tanishdi. Davlatimiz rahbari shuningdek Sergeli tumanidagi Ezgulik mahallasiga tashrif buyurib, aholi bilan muloqot qildi. Shu kunning o'zida poytaxt jamoatchilik vakillari va mutasaddilar ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda hududni yanada rivojlantirishga qaratilgan ustuvor vazifalarni belgilab berdi. Ba'zan tahlil va taqqoslash orqali haqiqiy manzarani ko'rish imkoniga ega bo'lamiz. Keling, shu so'nggi 3 daqiqa ichida transport tizimining yaqin o'tmishi va bugunini tahlil qilsak, kecha qanday edi-yu, bugun qanday bo'ldi? Hammamiz yaxshi eslaymiz. Ilgarilari Sergeli desa ko'pchilik qochadigan, borishga og'rinadigan uzoq va chekka bir hudud ko'z oldimizda gavdalanardi. Toshkent markazi bilan bog'lovchi atiga 5-6 kilometr yo'lga 1 soatlab vaqt sarflashga to'g'ri kelardi. Ayniqsa tig'iz paytlarda biror yumush bilan o'sha tomonlarga yo'li tushgan odam yarim kunini ko'chada boy berardi. Xullas, Toshkentdagi ilk probkalar ham Sergeli yo'llardan boshlangan desek xato bo'lmasa kerak. Sergeliga metro boradi desa ko'pchilik ishonmas edi. Davlatimiz rahbari bu muammolarning oqilona yechimini tartibiga qo'ydi. Qatiyat bilan yer usti metrosi qurilishi ishlariga topshiriq berdi. Bu ishlar 2016-yildayoq boshlandi. Yangi O'zbekiston tarixidagi ilk yer usti metrosi qurilishidan sergeliliklarning boshi osmonga yetdi. 2020-yilda Toshkent yer usti halqa metrosining Do'stlik 2 bekatidan Qo'yliq bekatigacha bo'lgan birinchi bosqichi qurib bitkazildi. Keyin esa Qo'yliqdan Sergeli yo'nalishining 5-chi bekatigacha bo'lgan ikkinchi bosqich ishlari boshlandi. Shu o'rinda Toshkent metropolitenining kechagi va bugungi imkoniyatlari haqida qisqacha. 2016-yilda poytaxt metrosining uzunligi 36 kilometrdan sal ko'proqni tashkil etgan bo'lsa, 2022-yilda qariyb 2 baravarga uzayib 59 kilometrga yetdi. Metropoliten 2016-yilda 3ta yo'nalishda harakatlangan bo'lsa, 2022-yilga kelib yo'nalishlar soni 5taga yetdi. Bekatlar soni esa 2016-yildagi 29tadan 43taga ko'paydi. Toshkent metropolitenida 2019-yilda kunlik yo'lovchilar oqimi o'rtacha 160 mingni tashkil etgan bo'lsa, 2022-yilda bu ko'rsatkich 550 ming nafarga yetdi. Faqat bu emas, Qipchoq ko'chasida bunyod etilgan ko'prik esa sergeliliklarni probka degan azobdan qutqardi. Bu yo'l minglab transport vositalari oqimini o'ziga olib, boshqa ko'chalardagi tirbandliklarni sezilarli darajada kamaytiradi. 2016-yilgacha gavjumlik bo'yicha poytaxtning oldi tumanlaridan biri Yunusobod edi. Transport, yo'l infratuzilmasi izdan chiqib ketish darajasiga yetgandi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining e'tibori bilan bu yerda ham holat o'nglandi. 2020-yilda Turkiston va Yunusobod metro bekatlari ochilishi ko'plab muammolarga barham berdi. Yoki Ahmad Donish ko'chasini oling. Ilgari bu ko'cha o'rtasidagi maydon devor bilan o'ralgani sababli yo'l judayam tor edi. Yunusobod metro yo'nalishining davomi qurilishi natijasida ana shu joy ochildi. Mana shunday obodonlashtirish ishlari tufayli yana bir ko'cha qizillik darajasidan chiqdi. Bu Toshkentning qoq o'rtasidagi Farg'ona yo'li ko'chasi edi. U ham abgorlik, tirbandlik, odamlarni sarsoni sargardon qilish bo'yicha Sergeli yo'llardan qolishmasdi. Qisqasi, Qo'yliqqa yetib olish azob edi. Ushbu yo'l ham mutlaqo yangicha qiyofaga kirdi. Toshkent transportiga oid yana bir mukammal yechim. Bu keyingi yillarda qurilgan 3 pog'onali ko'prikdir. Poytaxtning eng gavjum chorrahalaridan biri bo'lgan Maxtumquli, Temur Malik, Parkent ko'chalari va Ohangaron shossesi kesishgan nuqtada qurilgan ko'prik ham tirbandliklarni bartaraf etdi, ham azim Toshkentga o'zgacha ko'rk bag'ishlaydigan yo'l o'tkazishga aylandi. Mamlakat rahbarining uzoqni ko'ra bilishi, jur'ati va tashabbusi evaziga qisqa paytda poytaxtning eng og'riqli, ta'bir joiz bo'lsa, gazag olib ketadigan masalalari o'z vaqtida asosli yechim topdi. 2015-2016-yillar esingizdami? O'sha paytda Toshkentda propiska masalasi shov-shuv bo'lgandi. Minglab odamlar poytaxtdan quvilgandi. Ana o'shalar qatorida edim. O'tgan qisqa davrda poytaxt Toshkent deyarli 2 barobarga kengaydi. Birgina Yangi hayotda qarang, yuzlab ko'p qavatli uylar qurildi. Minglab oilalar vatanli bo'ldi. Shundoqqina uyimizning oldiga metro keldi. Bugun men kabi minglab yangi hayotliklar mana shu metroda ishiga, o'qishiga boradi. 8 fevral. Prezident Shavkat Mirziyoyevning tashrifi barchani qiziqtirgan masala transport tizimi ustida bo'ldi. Manzil Qo'yliqdan Sergeligacha bo'lgan metropolitenning yangi liniyasi.
Davlat rahbari dastlab 8-chi metro bekatini ko'zdan kechirdi. Yangi liniyaning har bir bekatiga o'ziga xos uslubda yondashilmoqda. Mazkur paralimpiya harakati stansiyasiga kirishingiz bilan jasorat, mardlik atletlarimizning matonatini his qilasiz. Shu yerda davlatimiz rahbari jamoatchilik vakillari bilan suhbatlashdi. O'zi boshlaganimizda 240 ming edi, hozir 620 mingga chiqib tashlashdi. Agar bu ochilib, xudo xolasa 1 sentyabrgacha ikkita u stansiyani ochsak 1 million bo'ladi. Mana bizning rejamiz shunda. Agar shu metroni qilmaganimizda transportdan kollaps bo'ladi. 1000 ta avtobus olib kelyapmiz. Toshkentga eng ko'p olib kelganimiz 100 ta olib keladi. 100 ta. 1000 ta olib kelyapmiz. Endi 1000 tani ham 300-tasi 350-tasi elektromobil bo'ladi. Metropoliten yangi liniyasining birinchi yo'lovchisi prezident Shavkat Mirziyoyev bo'ldi. Davlatimiz rahbari jamoatchilik vakillari bilan birga paralimpiyachilar bekatidan 12-chi bekatgacha metroda bordi. Poyezd harakati davomida prezidentimizga mazkur yangi yo'nalish bekatlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Esingizda bo'lsa, 2020 yil avgustda Toshkent yerusti metrosining birinchi bosqichi ishga tushirilgan edi. Ya'ni metro Qo'yliq bozorigacha olib borildi. O'sha yil dekabrda Sergeli yo'nalishi ochildi. Bugungi kundagi yo'lovchilar oqimidan bilish mumkinki, bu loyihalar o'zini to'liq oqladi. Metro yaxshi, sharoitlari hamma tomonlama yaxshi. Boshidan o'tiraman, oxirigacha 30-35 minut yetib olaman. Taksida, ko'chada avtobus yursam 1 soatdan oshib ketadi. Metro qulay, hamma arzon. Если бы метро не было, сейчас бы вообще было бы тяжело. Sergelida yo'qligi uchun qiyin bo'lardi, avtobusga, metroga almas, biroq hozir juda ham qulay. Tez yuribdi, ana probkalar yo'q. Ataylabdan chiqdi bizga o'zimiz. 1400 so'm puli bilan butun shaharni aylanib chiqdik. Juda katta rahmat davlatimizga. Qo'yliqdan avval 2 ta 3 ta peresatka qilardik, hozir yo'q. Qulaylik zo'r. Arzon, qulay. Metroni yaxshi qilgan, hozir qolganini ham qo'shib bersa yaxshi bo'lar odamlarga, xalqqa yaxshi, narxlari yaxshi. Juda ham qattiq sovuq bo'ldi o'sha paytda, avtobuslar ham chiqib yurmagan paytda. Metro har doimgidek ishlab turdi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Qani yana ham ko'paytirsa, davomli bo'lsa, zo'r, yaxshi, juda ham qulay, vaqt-vaqtida yuradi metro. Prezident uchun bunday yirik qurilishlarda kichik jihatning o'zi yo'q. Shavkat Mirziyoyev bekatlarda to'xtab, har bir detal bilan qiziqdi. Qurilish ishlari izchil davom ettirilib, mazkur ikki yo'nalishni bog'lovchi Qo'yliqdan Sergeligacha bo'lgan metropoliten barpo etilmoqda. Qariyb 12 kilometrlik bu qismda 7 ta bekat bo'ladi. Ayni kunlarda uning quruvchilar dahasigacha borgan 5 ta bekati qurib bitkazildi. Qariyb 4 kilometrlik mazkur yangi metro yo'li ham yaqin oylarda ishga tushiriladi. Umuman, ushbu bosqich qurib bitkazilishi bilan Toshkent metropolitenining jami uzunligi 70 kilometrdan ziyod, bekatlar soni 50 ta bo'ladi. Metroda yuruvchi kunlik yo'lovchilar soni 650 mingtagacha yetadi. Bekatlar oralig'ida yangi xarid qilinadigan har biri 4 ta vagondan iborat 5 ta elektropoyezdlar qatnovi yo'lga qo'yiladi. Toshkent metropoliteniga eng oxirgi poyezdlar 2001 yil foydalanishga topshirilgan va oradan 18 yil o'tgandan so'ng yangi poyezdlarimiz 2009 yildan foydalanishga topshirildi va bu hozirda Toshkent metropolitenida 15 tani tashkil etadi. Va yana shu yilning o'zida xuddi shunday rusumli 14 ta yangi poyezdlar olib kelishi ham ko'zda tutilgan. Yo'lovchilar uchun qulayligi salon bo'ylab yoz va qish kunlari havoni bir xil me'yorda ushlab turish uchun konditsionerlar ishlab turadi. Eng asosiysi bir-biriga o'tsa bo'ladi. Vagondan vagonga xavfsiz o'tsa bo'ladi. Tomonlar ham qulay. Vagonning umumiy sig'imi ortgan. Bitta vagonga o'rtacha 130-150 nafar yo'lovchi sig'adi. Har bitta vagonda yong'inga qarshi ishlovchi uskunalar mavjud va ularni xavfsizligi uchun ham har bitta vagonda tashqi tomondan ham, ichki tomondan ham video kuzatuv nazorati o'rnatilgan. Sergelidagi 12-chi metro stansiyasidamiz. Mana shu yangi yo'nalish ishga tushgach, siz Sergelidan Qo'yliqqacha 15 daqiqada yetib olasiz. Qarang, qanchalik vaqt tejalyapti. Mana shu yo'nalishning o'zi kuniga o'rtacha 40 ming yo'lovchiga xizmat ko'rsata oladi. Endi haydovchilar yuragi bezillaydigan Qo'yliqdagi tirbandlikni bir tasavvur qilinga, agar 40 ming yo'lovchi metroda harakatlansa nima bo'ladi? Mana shu tirbandlik o'z-o'zidan keskin kamayadi. Mana nima uchun metro qurilyapti? Ma'lumot uchun, ikkinchi bosqich loyihasi doirasida amalga oshirilayotgan ishlar joriy yil to'liq yakuniga yetkazilishi rejalashtirilgan.
Germaniyalik pensioner ayol uyini isita olmayapti. Yaqinda AQShning 12 shtatida qayd etilgan anomal sovuq natijasida 46 kishi uning qurboniga aylandi. Serbiyada qor bo'ronlari minglab odamlarni elektr energiyasiz qoldirdi. Bu mavsumning qaynoq xabarlaridan. Ha, bundan bir necha kun avval bizdan chekingan sovuq ham elektr energiyasi va tabiiy gaz masalasini kun tartibiga olib chiqqani rost va bu tabiiy jarayon, chunki qish faslida tabiat injiqliklari bilan bog'liq shu kabi muammolar issiq o'lkalardan tashqari ko'plab davlatlarni, shu jumladan Manaman degan rivojlangan mamlakatlarni ham chetlab o'tayotgani yo'q. O'zbekistonda elektr energiyasi ta'minoti yildan-yilga yaxshilanmoqda. Lekin shunday bo'lsa-da, mavsumni ko'ngildagidek o'tkazish uchun yana nimalar qilish kerak? Ota bobolarimiz gapini yodga olamiz. Ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar. Aslida elektr energiyasi har bir sohani quvvatlantiruvchi kuch. U iqtisodiy taraqqiyot uchun ham, ijtimoiy xizmatlar ko'rsatilishi, sodda qilib aytganda, kundalik yumushlarimizni bajarish uchun ham zarur. Ma'lumotlarga ko'ra, yurtimizda bir yillik elektr energiyasi iste'moli o'tgan yili qariyb 68 milliard kilovat soatni tashkil etgan. Mamlakatimizda ushbu resursga bo'lgan talab yiliga 5-6% ga o'smoqda. Agar yildan yilga aholi soni va ehtiyojlarining ortishi, iqtisodiyotning o'sishi, shaharlarimizdagi urbanizatsiya jarayonini hisobga olsak, prognozlarga ko'ra 2030 yilga kelib elektr energiyasi bo'yicha respublika iste'moli 120 milliard kilovat soatdan ziyod bo'lishi taxmin qilingan. Demak, aholining talabini qondirish, ijtimoiy iqtisodiy soha obyektlarida elektr energiyasi ta'minotidagi uzilishlarning oldini olish, kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish uchun hozirdan chora-tadbirlar ko'rish kerak. Shunday bo'lmoqda ham, aslida elektr energiyasi ta'minotidagi uzilishlarga ko'p holatda issiqlik elektr stansiyalari quvvatlarining ma'nan eskirgani, elektr uzatish tarmoqlari va transformatorlardagi nosozliklar sabab bo'layotgan edi. Ularni modernizatsiya qilish, zamonaviy texnologiyalar va raqamlashtirishni keng joriy etish, sohada boshqaruv tizimini tubdan takomillashtirish, energetika tizimiga xorijiy investitsiyalarni jalb qilish, muqobil energiya manbalari ishlab chiqarish hajmini oshirish, yangi zavod va korxonalar qurish ishlari allaqachon boshlab yuborilgan. Masalan, ma'lumotlarga ko'ra, 2017-2021 yillarda mamlakatimizda uzunligi 40700 km bo'lgan elektr uzatish tarmoqlari hamda 12900 transformator punktlari yangilandi. Natijada respublikamiz bo'yicha 7300 dan ortiq mahalla hamda 4 million 200 dan ziyod aholi xonadonlarida elektr energiyasi ta'minoti yaxshilandi. So'nggi yillarda obod qishloq hamda obod mahalla dasturlari doirasida esa 2562 kilometrlik elektr uzatish tarmoqlari hamda 763 ta transformator punktlari yangilandi. Tan olish kerak, tabiat injiqliklari har doim ham bizning rejalarimizga to'g'ri kelavermaydi. Bu aksioma. Joriy yil qish qattiq kelgani bois elektr energiyasi tizimidagi muammolarni yaqqol yuzaga chiqardi. Xususan eski transformatorlar yuklanishini ko'tara olmay, elektr ta'minotida uzilishlar kuzatildi. Davlatimiz rahbari huzurida ayni shu muammolarga samarali yechim topish, tezkor choralar ko'rish uchun bir qator yig'ilishlar o'tkazildi. Soha mas'ullariga tegishli topshiriqlar berildi. Masalan, shu yilning 6-fevral kuni prezident huzurida bo'lib o'tgan yig'ilishda energiya yetkazib berish va hisob-kitob tizimidagi muammolar atroflicha tahlil qilingan. Sohadagi debitor qarzdorlik, energiya resurslariga noqonuniy ulanishlar, tizimdagi nazorat tanqid ostiga olingan edi. Umuman, Prezident Shavkat Mirziyoyev soha mutasaddilariga elektr tarmoqlarini yangilash, zarur jihozlar ishlab chiqarishni kengaytirish bo'yicha doimiy topshiriqlar berib keladi. Ular bosqichma-bosqich amalga oshmoqda. Mamlakatimiz rahbari poytaxtimizdagi iCell Energy mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati bilan tanishdi. Bu yerdagi muloqotda ham iqtisodiyot tarmoqlari va aholini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash masalasiga e'tibor qaratildi. Asosan turli xildagi elektr transformatorlar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan ushbu korxona ish boshlaganiga uncha ko'p vaqt bo'lgani yo'q. 80 nafardan ziyod xodim mehnat qilayotgan korxona yiliga 10 ming dona elektr uskuna ishlab chiqarish hajmiga ega. Bugungi kunda mahsulotlar asosan ichki bozorga yo'naltirilmoqda. Istiqbolda Rossiya
va Turkiya davlatlariga eksport yo'lga qo'yiladi. Korxona Turkiyadan keltirilgan zamonaviy texnologik uskunalar bilan jihozlangan. Ish jarayoni to'liq avtomatlashtirilgan. Bu ishlab chiqarilayotgan qurilmalarning yuqori sifatini ta'minlaydi. Qo'shma korxona past va yuqori kuchlanishga ega hamda to'plamli taqsimlovchi qurilmalar va jihozlar ishlab chiqaradi. Muloqotda elektr energiyasiga nisbatan o'sib borayotgan talab, uni tejab, nazorat bilan ishlatish zarur bo'layotgan bugungi sharoitda bunday loyihalarga e'tibor qaratish zarurligi ta'kidlandi. Mutasaddilar bu yil mamlakatimizda 3200 ta transformator, 12 ming kilometr kabelga zarurat borligi haqida axborot berdi. Davlatimiz rahbari import tahlilidan kelib chiqib, mahalliylashtirish darajasi va ishlab chiqarish hajmini oshirish, mahalliy mahsulotlarga buyurtmalarni ko'paytirish muhimligini ta'kidladi. Bu o'z o'rnida elektr tarmoqlarining barqarorligini ta'minlashda muhim omil bo'ladi. Demak, mazkur korxona faoliyatini O'zbekistonda energetika tarmog'ini isloq qilishga qaratilgan keng ko'lamli rejaning bir qismi deb atash mumkin. На данный момент наш товарооборот в месяц составляет больше 20-30 миллиардов сумм. Ayni paytda savdo aylanmamiz oyiga 20-30 milliard so'mni tashkil etmoqda. Bizning mahsulotlarimiz katta yuklamalarda ham ishlay oladi va energiya tejamkor. Metal xomashyosini asosan prezidentimiz tashabbusi bilan ish boshlagan Toshkent metallurgiya zavodidan olamiz. Bu ham biz uchun juda katta qulaylik. Elektr shkaflarda foydalanadigan misni Olmaliq kon metallurgiya kombinatidan olamiz. Bu jarayon mahalliylashtirish darajasiga ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda. Nafaqat yirik sanoat korxonalari, balki uy-joy majmualari barpo etuvchi shirkatlar bilan ham hamkorlik qilamiz. Bugun korxonamizga hurmatli prezidentimiz tashrif buyurdi. Mahsulotlarimiz bilan tanishib, xodimlar bilan muloqotda bo'ldi. Importni kamaytirish, mahalliylashtirishni oshirish, quyosh panellari o'rnatish va eng asosiysi, qo'shni mahallalardagi aholi bandligini ta'minlash bo'yicha ko'rsatma va topshiriqlar berdi. Bu vazifalar juda muhim. Biz ularning ijrosi bo'yicha tegishli idora va tashkilotlar bilan ishlaymiz. Albatta, prezident ishonchini oqlaymiz. Dastgohlarga dastur tuzib beraman. Bu dastgohlar chislovoy programniy upravleniye, ya'ni CPU sistemasida yoki CNC sistemasida ishlaydi. Ya'ni unga biror bir dastur kiritilganda shu dastur bo'yicha ish bajaradi. Bizani asosiy xomashyolarimiz list ko'rinishida sotib olamiz va undan mana shu dastgohlarda bizga kerakli bo'lgan elektr jihoz shkaflarni, elektr energiyasi uchun zarur bo'lgan shkaflarni ishlab chiqarishga bizda asosan shu listlardan foydalanamiz. Bundan tashqari boshqa xomashyolardan foydalanamiz. Eng ko'p foydalanilgan xomashyoyimiz bu po'lat listlardan foydalanamiz. Turk muhandislari bilan birga ishlaymiz. Ularning afzalli tomonlari sifat jihatdan Yevropanikidan qolishmaydi. Biz asosan buyurtma asosida ishlaymiz. Poytaxtimizning Sergeli tumanidagi mazkur korxona faoliyati va uning mahsulotlari odamlarimiz uchun yana bir qulaylik. Bu aholi punktlarida yangi va zamonaviy transformatorlar, ulardagi yuklamalar ortib ketishining oldini olish va eng asosiysi, xonadonlarimizda elektr energiyasining o'chmasligi yo'lidagi xayrli amallarning ajralmas qismi. Zero prezident tashrifidan ko'zlangan maqsad ham shu aslida. Davlatimiz rahbari Ezgulik mahallasida bo'lib, aholi hayoti bilan tanishdi. Bu yerda 26 ta ko'p qavatli uy bo'lib, 6 mingdan ziyod aholi yashaydi. Prezidentimiz mahalla vakillari bilan hol ahvollashdi. Nuroniylar o'tgan sovuq kunlarda xalqimizning va davlat idoralari xizmatchilarining birligi bilan qiyinchilik ortda qoldirilganini aytishdi. Energetika va kommunal xizmatlari 24 soat davomida ishlaganini, tezkor choralar ko'rib borilganini e'tirof etishdi. Xususan, mahallalardagi transformatorlar ham yangilangan. Davlatimiz rahbari mahallalardagi ustuvor vazifa aholi bandligi va yoshlar tarbiyasi ekanini ta'kidladi. Shu bois ham bu yil yurtimizda insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilindi. O'quvchilar maktabda 2 ta xorijiy til va 1 ta kasb o'rganib chiqishi uchun sharoit yaratilmoqda. Xalqimiz bu harakatni qo'llab-quvvatlamoqda. Joriy yilda havo haroratining keskin sovib ketganligi tufayli poytaxtimiz aholisining elektr energiya, tabiiy gazga bo'lgan talabi keskin oshib ketdi. Shu boisdan dedi davlatimiz rahbari, yuqori kuchlanishli elektr energiyasining havo kabellari ortiqcha yuklama larni ko'tara olmay, ko'plab transformatorlar nosoz holatga kelib qoldi. Bu bizga saboq bo'lish kerak. Energetikada 3-4 karra ko'proq zaxira yaratishimiz lozim. Shuning uchun qayta tiklanuvchi energetikani rivojlantirishga e'tibor beryapmiz. U muqobil, ishonchli va ekologik toza dedi davlatimiz rahbari. Hozirda yilning 4 faslida ham aholiga kafolatlangan elektr energiyasini ta'minlash maqsadida qayta tiklanadigan energiya manbalarini ishga tushirish muhimligi uchrashuvda aytib o'tildi. Avvalambor yurtimiz tinch bo'lsin. To'kin sochinli, mo'l sochinli bo'lsin. Amin. Afatlardan,
balalardan asrasın. Amin, amin. Konglumuzu kotarıp şunçelik dalde bugünüz için Allah'ım umutsuz sağlıksın. Amin. Tanıcağınızı sağlıksın. Talihizi yine de balantısın. Mertebeyizi uluksun. Allah'ım. Min rahmet. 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 Bu uchrashuvdan juda ham xursand bo'ldik, juda ham rag'batlandik. Nimaga? Chunki 3-4 yil oldin bizani sergiliyimiz juda boshqacha edi. Ozgina kamchiliklarimiz bor edi. Bolalar maydonchasi, podyezdlarning ichidagi remontlar, tomlarda o'tadigan chekkalar, suvlar, shunaqa narsalarimiz bor edi. Lekin mana hozirgi kunda reformalarni ishlashini hisobiga, prezident qarorlari amaldaligini ko'rgan holda hovlilarimiz ajoyib chiroyli bir tusliga kirdi. Farzandlarimiz o'ynab yayrab ko'chalarda yurishibdi. Uylarimiz ana bir chiroyli remontlik berishdi. Sergililarga hozir obodchilik kirdi. Qancha vaqtdan buyon bu prezidentimizni kelishlarini orzu qilar edik. Sababi bizani mana shu 5 yil oldin agar mahallaga kelsangiz unaqa darajada emas edi. Hozir ko'ring, shunaqa diliz yayraydigan bog'chalarimizni maktablarimiz, mana shu ichki yo'laklarimizni ko'rsangiz, ko'p qavatli uylarimizning tepalaridan oldin chakka o'tadigan bo'lsak, hammasini mana shu kimni orqasida tepasida turgan mana shu prezidentimiz yordamida bo'layotgan narsa. Ezgulik mahallasidagi kim bilan gaplashmang, mana shunday fikrlarni eshitasiz. Amalga oshirilayotgan islohotlar bo'yicha 10 dan ortiq do'kon, maishiy xizmat shoxobchalari, stomatologiya, tikuvchilik sexida xotin-qizlar va yoshlar ish bilan band. Mahalla guzarida tashkil etilgan o'quv maskanida ishsiz yoshlarga tikuvchilik sirlari o'rgatilyapti. Bugun Ezgulik mahallasiga kelgan kishi bahri dili yayraydi. Sababi so'nggi yillarda bu yerda inson qadri uchun nimaiki zarur bo'lsa barcha choralar ko'rilgan. Mahallaning qaysi bir ko'chasida yurmang, mana shunday fayzli maskanga aylanganligining guvohi bo'lasiz. Guvoh bo'lyapsiz, mana bu yerda bolalar o'yingohi, ko'p qavatli uylarning ichki yo'llari ta'mirlanib, shinam holatga keltirilgan. Qishning izg'irin kunlarida siz tasvirda ko'rib turgan mana shu transformator yaroqsiz holatga kelib qolgan. Sababi bu yer ham aynan iste'molchilarning elektr energiyaga bo'lgan talabi ortganligi bois aynan mana shu elektr qurilmasi nosoz holatga kelib qolgan. Zudlik bilan aynı mana shu transformatorni 630 kilovat amperli bo'lgan transformator yangi bunyod etildi va natijada aholini uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlash imkonini berdi. Shundan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrida energetika va transport infratuzilmasini rivojlantirish, mahallalarni obod qilish va aholi bandligini oshirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Unda shahar va tumanlar mutasaddilari, jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari muloqot avvalda dunyoda yuzaga kelgan murakkab vaziyatga, shunday sharoitda mamlakatimizning muhim ustuvor maqsadlari qanday bo'lishiga hamda bugungi muloqotning asosiy omillariga alohida to'xtaldi. O'zbekiston yo'li qanday? Nimaga e'tibor berishimiz kerak? Qaysi yo'l bizga eng ma'qul? Bitta yo'l. Faqat va faqat jonajon xalqimizni, buyuk vatanimizni manfaatini o'ylab yo'l topishimiz kerak. Qiyinmi, osonmi? Murakkab, lekin mumkin. Munosib yo'l topish uchun har vaqtda men ko'proq joylarga tushib, odamlar bilan uchrashaman. Bugun Toshkentda uchrashuvimizning eng katta maqsadi ochiq muloqot, masalani yechimini topish. Bugun yo'nalish beraman, lekin buni bajarish bor. Nazorat qilish bor, xalqqa yetkazish bor. Eng katta masala qayerda qanday muammo borligini aytsalaring natija bo'ladi. Yig'ilishda avvalo energetika masalalariga e'tibor qaratildi. Bu boradagi qo'shimcha manbalardan biri qayta tiklanuvchi energiya. Davlatimiz rahbari bu boradagi muhim jihat va dolzarb vazifalar mohiyatiga ham alohida to'xtaldi. Shaharda energetika masalalarini to'liq hal qilish uchun barcha hisoblar bormi yo'qmi? Bor. Qissa bo'ladimi? Bo'ladi. Avvalambor qayta tiklanuvchi energiya salohiyatdan foydalanish zarur. 320 kun oftobli kun yilida xudo bergan marhamat quyosh energiyasi bor. Shaharda 2000 megavatga yaqin quvvatli quyosh panellarini bemalol o'rnatsa bo'ladi. Ko'p qavatli uylarni 6 million kvadrat metr ijtimoiy soha obyektlarida, 2,5 million kvadrat metr davlat idoralari va tadbirkorlik binolarida, 2 million kvadrat metr tomida panellarga joy bor. Sanoat zonalarimizda 1 million 300 ming kvadrat metr joydan energiya olsa bemalol bo'ladi. Toshkentda 23 yil kutilayotgan 240 million kilovat soat ehtiyojini 4 baravarga ortig'i bilan 1 milliard 80 million kilovat soat qo'shimcha ta'minlash bo'yicha aniq hisob-kitoblar qilindi. Tadbirkor va aholi uchun aniq qilib manfaatli sharoitlar yaratib beriladi. Foyda oladi degan gap manfaat degan. Bu ish bilan shug'ullanish foydali bo'ladi.
Endi elektr ishlab chiqarishda davlat monopoliyadan ketib raqobatli muhit joriy qilinadi. Jumladan panel o'rnatgan tadbirkorlar ishlab chiqargan elektrni davlat kafolatli sotib oladi. Keyingi yildan esa boshqa iste'molchilarga ham sotish mumkin bo'ladi. Aholi o'z xonadonlarida panel o'rnatsa, ehtiyojdan ortiq tarmoqqa sotgan elektr energiyasi har bir kilovati 1000 so'mdan sotib olinadi. Hozir 295 so'm. Sanoat zonalari va yirik korxonalarda quyosh panellarini o'rnatish orqali 2023 yilda 400 million kilovatt soat elektr chiqarish bo'yicha loyihalar boshlandi. Hajjayev va Rahmonov bunga mas'ul bo'lib, bir hafta muddatda loyihalarning oyma-oy yo'l xaritasini tasdiqlab amaliy ishlarga kirishsin. Ijtimoiy soha va davlat idoralari binolarida quyosh panellarini o'rnatish hisobiga 2023 yilda 75 million kilovat soat ta'minlanadi. Yuqori Chirchiq tumanida 500 megavatli yirik quyosh elektr stansiyasi quriladi. Shaharda qayta tiklanuvchi energiya joriy qilish uchun 1 milliard dollar yo'naltiriladi. 6 ta podstansiya yangidan quriladi. 440 milliard so'm podstansiyalarni ta'mirlash va qurilish bo'yicha beramiz. Rahmonov hidoyati 1 oktyabrga qadar 1817 ta ko'p qavatli uylarning 90 ming ta xonadonning ichki tizimini to'liq yangilaydi. Bunga 100 milliard so'm respublika byudjetidan alohida beramiz. Shuningdek, 1 oktyabrga qadar 300 kilometr magistral issiqlik tarmoqlarini yangilaydi. Bironta savolga yechimsiz kelganimiz yo'q. Hamma narsaga yechim bor. Mana shuni ustida tinimsiz izlandik. Shahar rahbari, rayonda rahbari buni bemalol qilsa bo'ladi. Faqat xohish kerak, lavozimga munosib bo'lish kerak. Takror bo'lsa-da aytish joiz. Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, shaharda kamida 2000 megavatga yaqin quvvatli panellarni o'rnatish mumkin. Bu ishlar bilan ko'p qavatli uylar, ijtimoiy soha obyektlari, davlat idoralari va tadbirkorlik binolarining tom qismi, sanoat zonalari hududi, avtoturargohlar va yirik suv inshootlari hududini qamrab olishi mumkin. Bu choralar ko'rilsa, e'tibor bering. Hisob-kitoblarga ko'ra 2023 yilda kutilayotgan 240 million kilovat soatlik talabni 4 baravar ortig'i bilan, ya'ni 1 milliard 80 million kilovat soat hajmda ta'minlash imkoniyati paydo bo'ladi. Yig'ilishda 2023 yilda poytaxtda aholi bandligini ta'minlash masalalari ham muhokama qilindi. Yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha ulkan marralarga erishishda tadbirkorlarga tayanish, ularni qo'llab-quvvatlash lozimligi ta'kidlandi. Jumladan, bu yili Toshkent shahrida xizmatlar sohasini rivojlantirish uchun 20 trillion so'm kredit yo'naltiriladi. Oilaviy tadbirkorlik uchun 300 milliard so'm imtiyozli kreditlar ajratiladi. Shahar mahallalarida ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini yaxshilash uchun 1.4 trillion so'm, shuningdek, ochiq budjet doirasida 573 milliard so'm yo'naltirilishi qayd etildi. Prezident mahallalarni obod qilish, yo'llar va suv inshootlarini ta'minlash masalalariga ham to'xtaldi. Shuning uchun shahardagi 584 ta mahallaning har biriga budjetdan qo'shimcha 1 milliard so'mdan jami 584 milliard so'm ajratishga qaror qilindi. Yig'ilishda jamoat transporti sohasiga yana bir bor e'tibor qaratildi. Yo'lovchilarga qulayliklarni oshirish maqsadida 1 aprelga qadar qo'shimcha 1000 ta avtobus olib kelinib, 25 ta ko'chada avtobuslar uchun alohida yo'laklar tashkil etilishi, svetoforlarni yo'lovchi oqimiga qarab boshqarish, avtoturargohlar va parkomatlar tashkil qilinishi aytildi. Davlatimiz rahbari qurilishga ruxsat berilganda mavjud infratuzilmaga yuklama bo'yicha aniq hisob-kitob qilinmayotgani, yashil maydonlar tashkil qilish ishlari qurilishlar bilan hamohang olib borilmayotganini tanqid qildi. Shu bois shaharning bosh rejasi tasdiqlanmaguncha yangi qurilishlarga moratoriy e'lon qilinadi. 2023 yilda Toshkent shahrining yashillik darajasini 28%ga yetkazish vazifasi qo'yildi. Shu maqsadda 100 gektar maydonda bog' tashkil qilinib, Toshkent yashil belbog'i loyihasi boshlanishi aytildi. Yig'ilishda shahar faollari, jamoatchilik vakillari so'zga chiqib, davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan vazifalar poytaxtni yanada obod qilish, infratuzilmani yaxshilash, aholiga qulayliklar ko'lamini kengaytirishda muhim ahamiyat kasb etishini ta'kidladilar. Muhtaram prezident, mana quyosh panellari to'g'risida oxirgi paytlarda juda ko'p korxonalar tashkil etildi. Bular asosiy yig'ish va o'rnatish bilan shug'ullanyapti-da. Lekin buni asosiy xomashyosi bu kremniy hisoblanadi, texnik kremniy. Mana shu texnik kremniyni qayta ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish. Mana shularni qayta ishlab chiqarsa, agar bizda ham ko'pgina olimlarimiz ishlanmalari bor, shuni yanada narxini tushirishga imkoniyat bo'lish mumkin edi. Juda to'g'ri, Abdurahmonov. Kremniy bor bizda ikkita joyda. Angrenda bor, Navoiyda bor, qo'shma korxona qilganmiz. Bu juda to'g'ri taklif. Yana qayerda qo'shma korxona qilamiz? Mana o'zlaringni bosh qilib qo'yaman. Yana bitta taklifim bor edi. Fotoelektr stantsiyalarimiz ko'paygandan keyin bunga albatta xizmat ko'rsatish. Servis ko'rsatish. Bunga kadrlarimiz kerak.
O'shancha hozirgi kunda oxirgi yillarda mana muqobil energiya manbalari bo'yicha ta'lim yo'nalishimiz mavjud. Mana o'tgan yildan boshlab turib vodorod bo'yicha ham biz talabalarni qabul qilib o'qish boshladik. Shunga mono kurslarni tashkil qilish yoki o'sha yana bir kichik kurslarni tashkil qilib turib, yana kichik o'sha servis uchun mutaxassislar tayyorlash masalasini. Yaxshi. Bu juda to'g'ri, yoshlarimizni o'rgatishimiz kerak. Bitta ta'lifim bor edi. Mana yuqorida aytib o'tdingiz, mana shu Toshkent shahridagi yetishmovchiliklar umuman elektr energiyasidan bog'liq muammolar bo'yicha isroflar miqdorini oladigan bo'lsak, aksariyati isroflar bilan ham bog'liq. Aynan past kuchlanishli iste'molchilarda, agar 14% umumiy holatda deb olsak, shuning 85% past kuchlanishli iste'molchilarda. Mana Koreya tajribasi haqida gapiradigan bo'lsam, ularda mana shu iste'molchilarni mana bizdagi transformator stantsiyalari umumiy holatda bir nechta domlarni, bir nechta uylarni ta'minlayotgan bo'lsa, ularda mana shuni individual tarzda ma'lum bir guruhi xonadonlar asosida o'rnatish ko'rib chiqilgan. Natijada bugungi kunda Koreyada deyarli elektr energiya isroflari bilan ular shug'ullanmaydi. 4% tashkil etadi va bu ruxsat etilgan oraliqdan hisoblanadi. Mana shu bo'layotgan yangi qurilishlarda, yangi umuman yangi mahalla, mana yangi O'zbekiston massivlari qurilyapti. Men aytmoqchimanki, agar mana shu tajribani agar O'zbekiston sharoitida ham qo'llasak-da, o'shani bir natijasini olsak, o'ylaymanki, albatta ozroq qimmat bo'lishi mumkin dedalar o'rnatilganda, lekin iste'molchilarni uzluksiz elektr ta'minoti bilan ta'minlash bilan u o'zini to'liq oqlaydigan loyiha hisoblanadi. Bitta savol. Mana shu sohada oxirgi yillarda ilmiy natijalar qayerda amalda ishlatildi? Men nimaga bu savolni berdim? Rivojlansak, sizlarga talab ko'payadi. İlmi maktabingiz rivojlanadi. Ming afsus, amaliyot ishlamayapti. Tokchada qolib ketyapti. U tokchada emas, amaliyotda yurish kerak. O'zini kuchini ko'rsatish kerak, o'zini imkoniyatini. Sizni boshlagan ishingizni boshqalar maktab bo'lib chiqib ketsa, bu kelajagimiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Ishlaringizga muvaffaqiyat. Hozirki sizning ma'ruzangizdan va so'zlaringizdan shunday bir fikrga keldikki, men bundan 53 yil oldin Qorako'ldan kelganman. Toshkent shahrini o'sha paytdagi holatini va keyingi 5 yildagi holatini ko'rib turibman. Balandparvoz so'z emas bu. Juda buyuk ishlar qilindi. Ko'rib turibmiz. O'sha metroning o'zini aytaylik. Qadimdan ota-bobomiz aytganki, kim yo'l qursa, katta savobga qoladi. Kim ko'prik qursa, juda katta savobga qoladi. Qilayotgan ishlaringizni hammamiz ko'rib turibmiz. Men Madadkor mahallasidan Sergelda nuroniyman. O'sha mahallamizdan o'zimizga 3.5 milliard so'm pul sarflandi. Ichkariki yo'llar hammasi remont qilindi. Bundan tashqari mana 300-chi maktab hozir respublikada bitta. O'sha oldingi davrda qanday edi maktablar? Yurtimiz qanday edi? Xalqimiz qanday edi? Yashashimiz qanday edi? Bir taqqoslashga ko'rsatdik yoshlarga. Ular bilan ish olib bordik. Mustaqillikning bir qadriga yetish haqida, shukronalik haqida suhbatlar o'tkazdik. 21 ta maktabda shu suhbatlar o'tkazildi. Xalqimiz sizin qilayotgan ishingizni ko'rib turibdi. Shuning uchun men nuronlar nomidan sizga kattadan katta rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, jon taningiz sog' bo'lsin. Xalqimizga doim bosh bo'lib yuring. Buxoroga borib turasizmi? 35 yil davomida yo'llar remont qilinmagandi, yo'llar shunday yomondi, birov borsa uyalardik. Mana keyingi bir 2 yil 3 yilda yo'llar remont qilindi. Shirin suv bordi. Olot bilan Qorako'lda suv yo'q. Juda katta pullar berib suv olib keldik. Mana shu oxirgi 30 yilda biz neft sotganmiz va neftimiz Qorako'ldan chiqqan. Lekin shu Qorako'lliklar uchun bitta ko'prik qurilmagan ekan. Siz bizga juda katta vakolatlar berdingiz. Siz yaratib bergan beshlik uyma-uy yurib kam ta'minlangan oilalarimizni, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarimizni, invalidi bor oilalarimiz hammasini shakllantirib oldik. Men o'zi Ish shahar qiziman. Adamli mahalla raisi bo'lganlar-da. Unda bunaqa narsalar bo'lmagan. Men kichkina qizaloqman, termizda choy olib chiqib berardim, choyxonaning yonida kichkinagina uycha. Shu hozirgi mahalla tizimimizni o'zingiz qanday deb o'ylaysiz? Sektor bo'lmasa, kim ulgura oladi shuncha ishni? Qana o'zingiz ayting. Yo'q, hech qachon ulgura olmaymiz. Bu jipslida juda ham katta gap bor-da. Endi sizni qo'lingizdagi hamma 5 ta rahbarni ham qo'ldan ish kelayotgan odamda erdi. Xudoga shukr. Akilchilikda gap qotdi juda ham. Yig'ilish yakunida shahar rahbariyati va tumanlar hokimlarining hisoboti tinglandi. Xalqimizni baxti uchun bugunga aytgan hamma marralarimizni bajarsak, faqat kim xursand bo'ladi? Farzandlarimiz xursand bo'ladi.
cemiyatımız asayişte abad, çırayılı buladı. Biz cüde kette kette yutuklarla yarışamız. Bana şunda netice biz kütkenden hem yukarı buladı. Ama ki biz birleşe yapız. Biz hamcikat biz. Uzumuzda fidayiliğimiz bilen, halkımızda mihnat kılıp hareket kısak. Biz yukarı çok kularga çıkamız. Bugünge etken recelerimiz albette bacarladı. Bizde niyetimiz pak. Recelerimiz olken. İlahim yurtumuzga kus tekmesin. Ailelerine tinçlik, salamatlik, bak saadet dileyim. Sağ bulun.